Barcha-barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Rustam Qosimov. Bugungi videomizda uy sharoitida qora tovuq boqish biznesini ko'rsatib o'tkazamiz. Obshiy aytadigan bo'lsak, patta 170 ta ekan. 3×10 joyda. Ya'ni podvalda azizlar. Ko'pchilik qanaqa joyda qilsam bo'ladi deb bizga ko'p savollar berishadi. Ko'rakalaringni mana shu podvaldan unumli foydalanib qora tovuqlar boqilyapti. Kimda-kim tuxumlarni olmoqchi bo'lsa pastdagi telefon nomerda qoldirib qo'yaman. Telefon qilib bog'lanib olishlaringiz mumkin. Qora tovuqda tuxumlardan. Endi videoda kadrni aylantiramiz. Qolganini tog'amiz o'zlaridan ma'lumotlarni berib o'tkazamiz. Qanday boqilishlari haqida. Qani videolarimizni boshladik. Mana ko'rayotganlaringizda podvaldan tushdik hozir. Bu ichkaridagi kichkinagina, ixchamgina xona. Chap tomonda tuxumdan tug'ishyapti ekan-da, tog'a. Nechta makon, nechta xo'roz? 150 ta makyon, 20 ta xo'roz. 150 ta makyon, 20 ta xo'roz. 20 ta xo'roz, ha, tog'a. 120 ta makyonni 150 ta makyon. Ha, 150 ta, ne? 150 ta makyon, 20 ta xo'roz. Nechta tuxum olasizlar bir kunda? Hozir bugungi kunga tug'ular 7 oylik bo'ldi. 7 oylik bo'ldi. 80 ta tuxum kecha chiqdi. Bugun hozir 74 ta terildi. 74 ta terilyapti. Tuxumni nasi bilan deyapsizlar? Endi hozir inkubatorga olishyapti, 2,5 mingdan sotilyapti. 2,5 mingdan sotilyapti. Bular boqilishi qanaqa bo'lyapti hozir uy sharoitida? Boqilishi. Makka. Makka. Tegirmondan chiqarilgan budi, undirilgan. Semichka, shroti. Rakushka i vitaminlar beriladi. Vitaminlar beriladi. Boshlanganlariga qancha bo'ldi tog'a? Bular o'zi 2000 ta cho'cha 29 iyulda olingan edi. 2000 ta cho'chani olib, boqib, katta qilib, bir qismini sotib, o'sha qolganini o'zimiz qoldirib, mana boqib yuribmiz. Hozir bularda yurtdoshlarimizga uy sharoitida qora tovuq boqish uchun qanday maslahatlar bergan bo'lardingiz? Endi bizda tovuqlarni boqishga fabrikni usul qilish kerak. Ya'ni mana hozir ko'rganingizdek, podval sharoitida boqilyapti bu, sababi yozda salqin bo'ladi, qishda issiq bo'ladi. Ortishcha nima qilinmaydi? Ventilyatsiya uchun anyelar qo'yilgan. Tepada yana sketadigan bo'lsa, vidvishka nima bo'ladi? Ventilyator qo'yilgan, o'sha orqali ancha-muncha havo totib chiqarib yuboriladi. Yana bitta narsaki, eng ko'pchilik bilmaydigan narsa, tashqarida boqishadi. Svetovoy rejim degan narsani, svetovoy rejim degan narsaga rioya qilinmaydi. Bunda tovuqlar mevali daraxtga o'xshab qoladi. Ya'ni bahorda mevali daraxt bo'ladi. Tovuqlar tuxumga kirishadi. Hosildorlik ko'p bo'ladi. Keyin bora-bora tushadi. Kuzda mevali daraxt gul bagini tashlaganda tovuqlar ham tuxumdan qolishadi, ya'ni tullashadi. Shu bilan u chillardan keyin yanvar, fevral oyida tuxum kiradi. Lekin svetovoy rejimini to'g'rilab, ya'ni uzaytirib, yoshiga mos qilib turib, har 2 soatda, yarim soatdan qo'shib turilsa, tovuq 2 yil bemalol o'sha 70-75% mahsulot beradi. Qishin yozib tuxum beraveradi. Tuxum beraveradi. Tuxum beraveradi. Tushunarli. Unisi nima ekan, tog'a, gradusdami? Namlikni o'lchaydi, temperaturani o'lchaydi. Boshlaganlaringiz qancha bo'ldi, tog'a? 21-yanvardan shu yerda ushlab turibdi. 21-yanvardan beri. Sal tashqariga chiqaylik. Juda ham baland bo'lib ketdi. Mana shu yerda o'zini olaveramiz. 21-yanvar deyapsiz-da? Umumiy qancha muddatdan beri mana shu tovuq boqish bilan shug'ullanasiz, tog'a? Men o'zi institutni bitirgandan keyin Farg'ona qishloq xo'jalik institutini bitirganman. Dastlab yo'llanma bo'yicha Satkidnoyevdagi tis fabrikaga ishga borganman, o'sha yerda ishlaganman 92 yilgacha. 92 yilgacha. Начальникликкача borganman. Hamma stadiyalarni o'tib, inkubator va boshqasi hammasi shuni ishlab yurganman. Ancha yillik tajribaga egasiz-da? Tajriba bor. Demak, aytadigan bo'lsa, pastda
Bir oydan o'tibdi, ha? Bir oydan oshdi. Bir oydan oshdi. Mana shu yerda boqilayotganligi. Yemlari qayerda ekan, tog'a? Yemlari. Tepadami? Tepada. Tepaga chiqaylik, qo'ygan karmushkalar. Devor bo'ylab qaraydi. Oxirida yashiq qilib kul solib berganmi? O orqa tomonida, o'shida cho'milishi. Yani yaşayınca nima sotsa bo'ladi. Ba'zi joyga borganimizda turpoq sotib qo'yishar ekan. Turpoq, kul. Hali oxirda uyushtirib keyin quritib uni sotsa bo'ladi dizinga qo'yishim. Keyin hali Xitoyda duslari chiqqan. O'shlardan 2-3 pochka tashab qo'ysa, to'g'ri o'zi cho'mishib dezinfeksiya qiladi o'zlari. Yaxshi bo'laveradi. Hozir mana shu sharoitda yemidan tashqari oyiga qancha daromad bo'lyapti, og'a mana? Tuxumlardan hisoblaganimizdan. Hali o hisob kitoblarni men to'liq chiqarganim yo'q, lekin yozib qo'yganman. Hozir endi tuxumga kelayotgan uchun bagajda o'zini o'zi mashg'ulda qoplashni boshladi. To'g'ri, 30%, 35% tuxum bersa o'zini qoplaydi. Qoplaveradi. Bundan yuqorisi foydasi. Tushunarli. Endi tepaga chiqaylik, tepadan qolgan ma'lumotlar berib o'tib ketamiz. Qani ketdi. Mana makka. Bu yemlar, ha? Makkanim maydalangan ekan. Bu tomonda yem tayinlanadi. Alo, nima o'sha? Semichka kunjarasi. Semichka kunjara. 300 beriladi. Yana nima bor ekan yemda? Bude. Bude 300 beriladi endi. Bug'doy 300 beriladi. Kelgan o'sha Farg'ona metkombinatini yemi. Yemi. Oz miqdorda undan qo'shiladi. Buni ichida aralashtirib? Aralashtirib, hammasini keyin beradi. Tayinlanadi. Ha, rakushka bor. Hozir necha mahal yem berilyapti? İki mahal o'rgatib qo'yganman. İki mahal. Rakushka. Xo'soyda adirdan tayyor ish. Demak, kechpat hozir berib bo'ldimi yem endi mi? Ertadan soat 9 da beraman, kunduz kuni 2 da beraman. Kunduz kuni soat 2 da. Shunday. Kechpatga berilmasa kerak, ha? Kechpatga berilmaydi. Tovuqni oldiga tovuzib qo'ysangiz ham ortiqchasini yemaydi. Qo'y, mol bo'kishi mumkin, tovuq bo'kmaydi. Kerakligini. Titkmaslikka yo'l qo'ymasangiz bu. Qancha talab qilsa yoradi, ha? Mana o'sha shotni yutib qo'yganman, qayda bug'dey? Yutib qo'yganman. Tepasi o'sha semichka. Tepasi semichka. Nali. Bu qanchaga qancha qo'shilar ekan aralashtirish yemlari? Endi hozir o'zi bular 130 gram bir boshi yemaydi. Endi 100 tasiga 12 kilo ketadi. Hozir mana shu xo'rozlar bilan birga 24 kilo yem ketadi bir kunda. Xo'rozlar bilan. O'shani 2 mahalga bo'ladigan bo'lsak 12 kilodi. 4 kilo. Nima? Makka bug'di. Makka 4 kilo bug'di. 4 kilo semichka shiroti. 4 kilo kamik ko'ram. 16 kilo bo'lgan. 3 kilodan. 3 kilodan hammasini proporsiya qilib aralashtirib, rakshoq qo'shilib beriladi. Bundan tashqari abetiyiga 3 kilo suvni qo'shib qirib qirishdan chiqarib qo'shib beraman. Qo'shib beriladi. Mana shu sharoitda hozir obshi 170 ta tovuqlar boqilyapti. Uy sharoitida necha pul daromad qilsa bo'ladi o'rtacha tuxumlarni sotib? Endi hisoblang, hozir tovuq yemidan tashqarida. Yemidan tashqari hisoblaydigan bo'lsangiz, aytganimdek, hali 30-35% mahsulot beradigan tovuq o'zini yemini qoplaydi. Undan qolgani sizga foyda. Demak, uy sharoitida 300 dollar, 200 dollar atrofida daromad qilsa bo'ladimi 170 tadan? Bemalol, ha? Albatta tuxumlarni sotiladigan bo'lsa uy sharoitida mana shunday tarzda daromad qilsalaring bo'ladi. Ona tuxumlari bugungi tuxummi? Bu tuxumlari. Vitaminlarichi, qanday vitaminlar qo'shilyapti? Vitaminlar ularga. Tetravit, Trimac degan dorilar bor. O'sha mantaqa 200 gram ertamdagi yemiga oqyoq qo'shib beraman. Oqyoqda? 15 gün vitaminler, 15 gün beriladi, 15 gün dam oldiriladi. 15 gün dam olindi. Jigar ishlash qobiliyatini yo'qotib qo'yadi. Bir oy to'liq bersiz. Tushunarli. Mana sizlarga qisqaroq tog'amizdan ma'lumotlarni olib, uy sharoitida qora tovuq boqish biznesini ko'rsatib o'tib ketdi. Tuxumlardan olmoqchi bo'lsalar, apisaniyadagi telefon nomerga telefon qilib, gaplashib olishlaringiz mumkin. Sizlar bilan har doim Rustam Kosim bo'ldi. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog' salomatda bo'linglar.